Assalomu alaykum hammaga. Bugungi bu videoda uy loyihasini ko'rsatib o'tmoqchiman. Videoda ko'rganinglar xuddi shu uyda dizayn qilingan holat edi. Endi bu loyihani batafsil ko'rib o'tamiz. Xonalar joylashuvi va xonalar razmerlarini to'liq tushuntirib o'tishga harakat qilaman. Bu yerda yer maydoni qiyshiq bo'lganligi uchun ham ko'rib turgan bo'lsanglar, ko'cha tomon qiyshiq bo'lgan. Shuning uchun yer razmerlarini ko'rib o'tamiz. 30 metrga 34 metr. Va bu tomoni 24 metr bo'lgan. Bu yerda uje 6 metr farqi bor. Shuning uchun ham qiyshiq joyi deyarli bilinib turadi. Hozirgi asosiy ko'rsatmoqchi bo'lgan loyiha mana shu uyning loyihasi bo'ladi. Bu loyihani 14 metrga 10 metr joyiga tushgan. Buni bemalol xuddi shunaqangi yer maydoni bo'lsa yoki bundan katta yer maydonlariga bemalol tushadi bu loyiha. Buni tashqi ko'rinishini yana bir qator aylantirib ko'rsatib o'taman. Bu yerda erker figura chiqqan va bu tomonda ham xuddi shunaqangi figura chiqqan. Buni aytib o'tganimdek, bundan katta bo'lgan yer maydoniga ham qissa bo'ladi. Misol uchun xuddi shu uyni mana bunoqasiga aylantirib qilsa ham bo'ladi. Xuddi shunaqangi yer maydoniga yoki bu tomonlama ham aylantirib qilsa bo'ladi. Bu endi uyni egasini o'ziga bog'liq, qaysi tomonlama chiroyli ko'rinsa, uy egasiga xuddi shu tomonlama qo'yiladi. Kanalimizni endi kuzatayotganlar bo'lsa, kanalimizga kirib bemalol boshqa uy loyihalarini ham ko'rishingiz mumkin. Demak, bu yerda asosan xonalar joylashuvini ko'rib o'tadigan bo'lsak, bu asosan faqatgina bitta oilaliklar uchun mo'ljallab qilingan, ya'ni bitta xo'jalik uchun moslab qilingan. Bu yerda ko'rib turgan bo'lsanglar, bu tomonda zinasi bor va eshigi ham bu tomonda. Bu yerda darvozaxonaga yaqin bo'lib qolganligi uchun bu tomonga lesnitsa qilinmagan, lekin bu tomonga lesnitsa qilinsa ancha chiroyli va uy ko'rkam bo'ladi. Bu yerda ko'rishimiz mumkin, eshikdan kirgandan keyin kattagina hol qilingan. Bir yo'l razmerlarini ham ko'rsatib o'tib ketaman. Holda kengligi, ya'ni uzunligi 6 metr 20 santimetrga 4 metr 20 santimetr. Yaxshigina kattagina joy ajratilgan hol uchun ham va bu burchakni ko'radigan bo'lsak, yotoqxona, kattalar yotoqxonasi mana shu burchakka joylashtirilgan. Uni yonida umumiy sanuzil qilingan va uni yonida ham kattaroq xona qilingan, 3 metrga 4 metr 60 santimetrli xona. Buni bolalar xonasi qilsa ham bo'ladi yoki kichik mehmonxona qilsa ham bo'ladi. Asosan katta mehmonxona bu tomonda joylashgan. 3 metr 60 santimetrga 6 metr 20 santimetr katta mehmonxona qilingan. Bu tomonida kuxnya qilingan, oilaviy bemalol shu yerda choy ichib o'tirish uchun va kuxnyaga nima jihozlar ketadigan bo'lsa, mana shu yerga qilinadi. Kuxnyani uzunligi 5 metr 20 santimetr, eniga 3 metr 60 santimetr. Kichkinagina va ixcham qilib qilingan uy loyihasi aytib o'tganimdek, mana bu eniga 10 metr, uzunasiga 14 metr joyiga bemalol tushadi. Ularda agar xuddi shunaqangi uy qilinadigan bo'lsa, qilmoqchi bo'lsanglar, har tomonlama
zapasni hududlari bo'lishi kerak, ya'ni bu tomonda va bu tomonda. Agar bu tomonda devor bo'lsa, kamida 1 metrdan joy tashab ketilinsa, anchagina foydali bo'ladi. Bu yerda yer anchagina ko'p bo'lganligi uchun faqatgina mana shu burchakka moslab mana shu uy loyihasi qilingan. Bu ham albatta uy egasini o'zini xohishiga qarab qilingan loyiha. Kimga shunaqangi loyihalar kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Telefon nomerlarimizni va Telegram, WhatsApp'larimizni opisaniyalarda va kommentariyalarda yozib qoldiramiz.